o'zimni pulimga narsa olishga kelganimda. Nech pul ekan? Narxi ham zo'r ekan, sanmikini? Ey, mayli, keng safar. Bu kir mashina nech pul? Bu kir mashina 24 million 130 ming so'm edi. Chegirmali narxi bilan 14 million 478 ming so'm. Bu pulisos nech pul? 7 million 321 ming so'm. Chegirmadagi narxi bilan 4 million 26 ming so'm. Yaxshi narx. Olaman. Mana bu kombayn nech pul? 7 million 643 ming so'm. Chegirmadagi narxi bilan 4 million 203 ming so'm. Buni ham olaman. Alo. Labbadasi. Yana hamma pulni ishlatib yubordingmi? Yo'q, ja hammasini ishlatmadim. Chunki Robert boshi tug'ilgan kuni munosabati bilan hamma tovarlarga 50%gacha skidka ekan. Ha? Kim u? Qanaqa Robert? Bosch kompaniyasining asoschisi Robert Bosch adasi olamdan o'tib ketgan. Bo'ldimi, tugatdingmi? Ha, hozir uyga ketib olaman, dastavka qilib berishar ekan uyga. Xo'p.